Kallani oladigan pichoqlarni qilganmiz. Ko'rib ko'rasizlar. Orqalariga ismlarni yozib berganmiz. Assalomu alaykum akalar. Cho'lkampli qassobdan bo'lamiz tayyor bo'lgan. Bir qator afzal qilib ko'rsatib beramiz akalar. Ko'rishlaring mumkin. Birinchi kamplimiz Buxoroga ketyapti. 1 kilo turizli boltalari bilan otlarni rasmini tushirib qo'yganmiz. 4 dona pichog'i bo'ladi. Aboyim podchemnikdan bo'lgan. Hisoblar tekstolit bilan qora yog'och kombinatsiya qilganmiz. Nabor qilib berganmiz. Tepada naborimizda Jizzaxga ketyapti. 2,5 kilolik katta boltalardan qilganmiz. Minoralar tushirib Jizzaxda yozib berganmiz. Chopqisi 4 ta pichoq bo'ladi. Qassobchilikka o'ta ham ideal pichoqlari. Bu yoqda Toshkentga ketyaptigan naborimiz. Hisoblari cho'rni graf, rossiyskiy yog'och, tig'lari klapandan ishlangan, zaynab qorayib qolmaydi. 100 yil qolib ketsa ham suvda zaynamaydi akalar. Tepada naborimiz Farg'onaga ketyapti. Buni ham ismlarini yozib, gullarni tushirib beramiz. Akalar. Bu tomoni donali boltalarimiz, ismlarini yozib berganmiz. Bitta akamiz 3 ta dona bolta xarid qildi. O'rtoqlariga podarka qilar ekanlar. Ismlarini hammasini alohida yozdirganmiz.